Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Uylanmagan yigitler bu şahvatni sindirish uchun roza tutish kerak deyilgan ekan. Rozani kayfiyat qanaqa bo'ladi va qancha tutish kerak deydilar. Biz bunga o'xshagan masalaga oldin ham javob bergandik. Rasul sallallohu alayhi vasallam hadislari bor albatta. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa'alayhi bis-sawm fa inna lahu wijaa. Ok, maqal sallallohu alayhi vasallam. Ya ey yoshlar jamoati, kim sizlardan uylanishga qodir bo'lsa uylansin, kim qodir bo'lmasa roza tutsin. Roza mashaqqati ya shahvatni qirqadi degan ma'no bor. Shuning uchun ham bu yerda hozir hadisda mana shahvatni qirqadi deyilyaptimi? Shu shahvatni qirqincha tutilaveradi. Asli roza inson badanida harorat ko'tarilishligini keltirib chiqaradi. Buni masalan hamma biladi. Roza tutganda inson badani qizib yuradi. Shuning uchun ham roza tutganda avval 1-chi, 2-chi, 3-chi kunlarda hattoki 1 haftagacha ham aksincha shahvat qo'zishligi mumkin bo'ladi. Odam shunda ajablanadi. Hadisda roza tutsin degan, men roza tutsam badanim harorati ko'tarilib, yana aksincha shahvatim qo'zayapti. Nega bunday bo'lyapti deydi. Bu avvalida shu ochlik sababdan badan qattiq qizib, ochlik sababdan inson jismi, ya'ni o'zining yog'larini eritib, a'zolardagi haligi keraksiz yog'lar quvvat energiyaga aylanayotganligi sababdan shunaqa bo'ladi boshida. Ammo ana shu bir haftalardan keyin bu keraksiz yog'lar erib, quvvat insonning quvvati qurigandan keyin o'z-o'zidan keyin badani ham qizimasdan, shahvati ham qo'zg'almasdan qoladi. Ya'ni keraksiz energiya qolmaydi. Jasad bor energiyasini shu yurish-turish uchungina ishlatadi. Shuning uchun ana bu yerda hozir kimdir 3 kun roza tutib, nimaga shahvatim o'lmadi meni demasin. Bu doim uzluksiz tutish bilan bo'ladi. To'g'ri, la som liman soma dahr asosan hadislarda kelgan uzluksiz roza tutishdi, rozasi yo'q deganlar yoki Davud alayhisalom rozasidan oshiqcha roza tutgan odamning rozasi roza emas deganlar. Ya'ni eng ko'pi bir kun ochiq, bir kun yopiq yuriladi. Har kun roza tutish mumkin emas shariat nafl rozalarda, ya'ni illo ba'zi istisnoiy holatlar bor, unda undan boshqalarida har kun roza tutish nafl rozalarda mumkin emas. Shuning uchun ham tartib bilan tutilaveradi. Masalan, har payshanba, dushanba kunlari yoki har oyda 10 kun masalan, yoki har oyda 3 kun, yoki yana inson agar qodir bo'lsa ko'paytiraveradi, bir kun roza tutadi, bir kun ochiq yuradi. Natijada inson shunda sekin-sekin sillasi qurib, shahvati o'la boshlaydi. Va bu yana bir narsani tushunishimiz kerak, vaqtinchalik bir uslub xolos. Ya'ni roza mutlaqo shahvatni yo'qotib yubormaydi. Masalan, bir odamlar bor, shahvatim sinsin deb roza tutadida, lekin ko'zini tiymaydi. Endi u befoyda roza tutgani. Chunki bu odam qo'zitib turgandan so'ng shahvat kamaygani befoyda, chunki qo'zg'ab turibdi. Masalan, bir piyola suvga bir tomchi bir rang solsangiz, o'shani teginmasdan tursangiz, tagiga cho'kadi, qoladi, shu bilan jim bo'lib yo'qoladi. Lekin o'sha bir tomchi rangni ham qo'zg'ab tursangiz, bir tomchiligi qolmaydi, suvga aralashib suvni buzaveradi, bir tomchi bo'lsa ham. Xuddi shunaqa bu shahvat ham. Ya'ni roza tutsa shahvatim qirqilsin deb, lekin inson ko'zi tiymasa, qo'zaveradi o'sha shahvat. Keyin inson o'zi yo'q shahvatda ham chiqargisi kelib qoladi. Ana shunaqa qilib ko'pchilikda hozir muammo paydo bo'ladi. Nimaga men roza tutayapman, ham shahvatim bo'lmayapti, bo'lmayapti degan gaplar kelib chiqadi, chunki o'sha ko'zi tegilmaydi. Aslida inson ko'zi tegsa, odatda roza tutmasa ham ancha shahvat bosiladi insonda. Hamma muammo o'sha ko'zi tegmaslikdan yoki ko'zi teganda ham ba'zilar xayolda tegmaydi. Xayolda ham tegish kerak. Ya'ni xayolda har balon o'ylab yuraveradi. Bunaqa bo'lganda inson qo'ziydi, ya'ni shunaqa qilib inson o'zini jilovlash kerak. Endi bu oson emas, to'g'ri, lekin faqat bir narsani tushunish kerakki, shunaqa paytda insonga quvvat bo'lish uchun bu foydasiz narsa. Ya'ni masalan, qarashlik ham, o'ylashlik ham, shuni inson yaxshi tushunib olish kerak. Aqli bor odam shuni o'zini nafsida qiynamasdan bu foydasiz narsa deb nafsni ishontirish kerak. Ya'ni kuni bo'yi yotib o'ylagan bilan nima bo'ladi? Shuni inson o'zi qoniqtirish kerak shu savolga javobiga. Kuni bo'yi tomosha qilgan bilan ham nima bo'ladi masalan?
İnsan o'zini o'zi qoniqtirish kerak shu narsaga. Ya'ni bu foydasiz narsa deb ana shundan keyingina inson shu ruhiy bu narsaga kurashish kerak, faqat jismoniy emas, shundagina shahvat balosidan inson Alloh qodir qilganicha qutula oladi. Eng asosiysi duo, Allohdan so'rash kerak shu narsada yordam berishlikda. Chunki mana biz Fotiha surasida o'qiymiz, Iyyaka nasta'in, sen o'zingdan madad so'raymiz deymiz. Ana shuni unutmasligimiz kerak. Faqat biz unaqangi sabablarga suyanmasdan Allohdan madad ham so'rash kerak. Vallohu alam. Bismillahi alhamdulillahi va salatu va salam ala rasulillah. Savol beradilar. Junub holatda ro'zani og'izni bog'lash joizmi? Bu joiz. Junub holatda ro'zaga og'iz bog'lash joiz. Buning dalili Qur'ondan ham bor hattoki. Qur'on ishorasidan bunga dalolat olingan. Masalan, oyatda Alloh subhanahu taolo ro'za haqida وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ ro'za kechalarida ayollaringa jimo qilish sizlarga halol qilindi degan. Endi kechqurun halolmi? Hop, qachongacha? Kulu vashrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Tong yorug'ligi tun qorong'ligidan ajralgunga qadar deydi. Yeb ichaveringlar. Ya'ni jimo ham shunga kiradi. Chunki kechqurun halol dedi-yu oyatda. Kechqurun mana shu tong yorug'ligi ajrala boshlagandan kechqurun tugadi deyiladi. Endi qarang, Alloh taolo kechqurun ayoli bilan birga bo'lishga ijozat berganda to tonggacha dedimi? O'z-o'zidan chiqadiki, tonggacha g'usl qilmaslik ham joiz degan. Bo'lmasam aytib qo'yardi-da, tongdan oldinroq to'xtanglar. G'usl qilishga vaqt qoldiringlar degan bo'lardi. Yo'q, aytmadi, tonggacha dedi. Ana shundan dalolat chiqadi. Ishoratun nas deyiladi. Buni mana shu ishorasidan oyati dalil olinadi. Ya'ni tonggacha yib ichishlik ham joiz, tonggacha g'usl qilmasligi ham joiz. Tongdan keyin, ya'ni g'usl qilib ro'zani davom ettiraveradi. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol, bir inson ixtilom bo'lib uxlab shu bilan tong ottirsa, ro'zani niyat qilgan bo'lsa, ro'zasi inobatga olinadimi va keyin g'usl qilishligi ro'zaga ta'sir yo'qmi debdilar. Bu narsaga xos dalil kelgan. Ummu Saloma onamiz, Oyisha onamiz radhiyallohu anhuma ular aytishgan: "Kana Nabiy sallallohu alayhi vasallam yusbihu junuban min jima', thumma yaghtasilu va yasum." Muttafaqun alayh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jimo sabab, ya'ni ayollar bilan qo'shilganligi sabab junub bo'lib tong ottirardilar. Ya'ni kechqurun ayol bilan qo'shilganlar tong otyapti, saharlik vaqti kiryapti, Rasululloh junub. Mana shunda ro'zani boshlardilar. G'usl qilib ro'zani davom ettiraveradilar degan. Ochiq mana shu masalaga dalil. Demak, inson junub holatda og'izni yopishligi va junub holatda yoki uxlab qolib shu bilan tursa, masalan, bavnat vaqt kirgan ro'zasini davom ettirib ketishligi va keyin g'usl qilishligi joiz. Alloh alam. Barakatuh. Mayiti nomidan, o'lgan odamning nomidan qazo tutish masalasida o'lgan odamning holatini bilinishligi kerak. Qazo ro'za tutishlik uchun. Asli birodar amal amalga foyda bermaydi. Alloh subhanahu va taolo oyatda va la taziru va ziratu vizra ukhra. Biror inson boshqaning yukini ko'tarmaydi degan. Shuning uchun asli unga birodar amali foyda bermasligi. Mana shundan istisno bo'ldi. Shariatda o'zi istisno qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Man mata alayhi somun soma anhu valiyuhu." Kim o'lsa-da zimmasida ro'zasi bo'lsa, valisi uni nomidan ro'za tutadi dedilar. Farz ro'zasi qolib ketgan bo'lsa zimmasida, ana shu valisi uni nomidan ro'za tutadi. Albatta, endi bu o'lgan odam musulmon bo'lsa, o'lgan odam musulmon bo'lsagina ortida qolganlar undan ro'za tutadi. Kofir bo'lsa, uni ro'za tutganining foydasi yo'q. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'lgan odamdan ro'za tutishlikda hukmini ko'p ulamolar shartini aytishganki, u o'lgan odam ataydan qazo qilmagan bo'lishi kerak. Ataydan, ya'ni e'tiborsizlik qilib, dangasalik qilib tutmay yurgan bo'lsa, bunaqa holatda uni ham nomidan ro'za tutishlik befoyda bo'ladi deyishgan. Chunki bu odam ma'siyat qilgan, ma'siyat qilganligiga biz yordam bermaymiz orqasidan qolib. Uzr uchun tutmay yurgan, boshqa uchun tutmay yurganda keyin o'lib qolgan,
Shunaqa suratda umratdan qolganlar ro'zasini tutib qo'yishligi yaxshi bo'ladi. Va shunga o'xshagan ba'zi amallar yana istisno qilindi. Haj, ya'ni bir inson boshqa insonning nomidan haj qilishligi ham joiz deyildi. Yoki o'lgan inson nomidan sadaqa qilish joiz deyildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga bir kishi kelib, "Inni ummi uftulitat nafsuha." Onamning joni tasodifiy chiqib ketib qoldi. "Urohu intakallamat tasaddaqat." Bu ham Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Yuqoridagi aytgan hadisimizdan Sahih Buxoriyda kelgan. Aytganki, shunda haligi odam, "Men o'ylaymanki, agar onam gapirganda shu sadaqa qilgan bo'lardi. Afa tasaddaq anha, onam nomidan sadaqa qilsam bo'lami?" degan Rasululloh tasaddaq anha deganlar. Uning nomidan sadaqa qilgan deganlar. O'tadi ya'ni. Mana shu amallar mayit nomidan qilinsa bu o'tadi inshaalloh. Chunki bunda sahih hadislar keldi. Boshqa amallar, masalan, qiroatul Qur'on uning nomidan o'tmaydi. Va boshqa namoz o'qish uning nomidan o'tmaydi. Zakot berishlik masalan uni nomidan o'tmaydi, illo moli bo'lsa, tirikligida bermagan bo'lsa, o'sha molidan berib yuboriladi. Chunki zakot bu molni ibodati, ya'ni asli birodi amali birovga foyda bermaydi. Illo yuqoridagi zikr qilingan suratlar. Alloh Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Savol. Bir niyat bilan ikki ibodatni qilishlik joizmi debdilar. Bu masalan bir inson 2 rakat namoz o'qiydida, u 2 rakat namozdan ham tahorat haqqini niyat qiladi, ham masalan bomdodda 2 rakat sunnatni o'qiyapman degan niyat qiladi. Shunaqa qilish joizmi? Yoki roza, bir rozani bir kunda tutib, shunda 2 kunlik, 2 xil rozani iroda qilishlik. Mana bu masalani tushunishimiz uchun biz ibodatlarni tushunib olishimiz kerak. Ibodatlar 2 ga bo'linadi. Maqsud bizati, maqsud li g'ayri. O'zi bir maqsad bo'lgan ibodatlar bor. Aynan o'zi qilinishi shariatda maqsad bo'lgan ibodatlar. Va boshqa bir e'tibordan maqsad bo'lgan ibodatlar bor. O'zi maqsad bo'lgan ibodatlar degani, masalan, aytaylik, savoldagidek, bomdodda 2 rakat sunnati. Bomdoddan oldin 2 rakat sunnat o'qish va bomdodda o'zini yana 2 rakat farz o'qish shariatda o'zi maqsad shu. Ya'ni aynan shu o'zi qasd qilingan shariatda. Aynan shu talab qilingan. Ana shuni o'qiysan degan. Bomdoddan oldin 2 rakat sunnat va farz desa 2 rakat farz. Ikkalasi ham alohida-alohida maqsad bo'ladi. Mana shu alohida-alohida maqsad bo'lgan ibodatlarni hech qachon bir-biriga kirishtirib yuborib bo'lmaydi. Chunki bu alohida shariatda ko'zda tutilgan maqsad qilib, bu alohida ko'zda tutilgan maqsad qilib. Bomdodni masalan 2 rakat o'qib ham farziga ham niyatiga deb bo'lmaydi-ku. Ikkinchi qismdagi ibodatlar borki, maqsud li g'ayri deyiladi. Ya'ni o'zi maqsad emas, uni boshqa bir ma'no e'tibordan maqsad. Masalan, inson masjidga kirganda 2 rakat namoz o'qishi. Bu masjid haqqi deyiladi, tahiyatul masjid. Ana shu tahiyatul masjid namozidan maqsad nima? Namozmi? Yoki namozdan boshqa maqsadmi? Namozdan boshqa maqsadki, ya'ni masjidni bir haqqini ado qilishmi? Hadisga qarasak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Birlaring masjidga kirsa, 2 rakat namoz o'qimaguncha o'tirmasin deganlar. Endi qarang shu hadisga. 2 rakat namoz o'qimaguncha o'tirmasin deganda aynan masjid uchun deyaptimi yoki mutlaqo 2 rakat namoz o'qilish kerakmi? Mutlaqo 2 rakat namoz o'qilish kerak. Nima bo'lsa ham inson bir masjidga kirganda namoz o'qimasdan o'tira olmaslik kerak, ya'ni. Ana shuni nima deyiladi? Asli bu yerda namoz aynan bir maxsus namoz qasd qilinayotgani yo'q, faqat inson masjidga kirganda namozsiz o'tirmasligi qasd qilinyapti. Ana shu ko'rinishdagi ibodatlarda niyatini boshqasiga kirgizib yuborsa bo'ladi. Masalan, masjidga kirib bomdodda 2 rakat sunnatni o'qiyapsiz. Alohida tahiyatul masjid, masjid haqqi o'qishingiz endi shart emas, shuni qo'shib yuborsangiz ham bo'ladi. Nega? Chunki masjidga kirishdan maqsad shu 2 rakat namoz o'qishda o'qidingizmi mana? Bir-biriga kirishtirib yuborsangiz bo'ladi. Yoki tahorat namozini ham. Tahorat qilgandan keyin namoz o'qishlik bu shunchaki bir ibodat xolos. Aynan namoz ashu tahoratni namoz deganlar emas. Shunchaki bir tahorat qilganligiga bir
unga qo'shimcha bir shukrona tarzida bir namoz. Endi mana namozni inson bir sunnatga qo'shib yorsa bo'ladi. Bir sunnatni o'qisda hani ham tahorat haqqini niyat qilib yorasiz. Chunki bu boshqa bir ma'no uchun maqsad qilingan ibodat. Boshqa bir ma'no uchun maqsad qilingan ibodatni boshqa bir ibodatga qo'shib yorsa bo'ladi mana. Bu nafillarda ham lekin alohida alohida maqsad bo'lgan nafillarni bir-biriga qo'shib bo'lmaydi. Masalan, zuho namozi alohida maqsad bo'lgan bir namoz. Aynan zuho vaqti o'qilish kerak bo'lgan bir namoz. Endi siz kelib turib bomdodda masalan qazo qilib qo'ygan bo'lsangiz, bomdodda zuho vaqti o'qiyapsiz. Bomdodni o'qish bilan zuhoni ham niyat qilib yordim deya olmaysiz. Nega? Chunki bomdod alohida bir niyat bilan qilingan namoz, alohida bir maqsad bilan qilingan namoz, zuho alohida bir o'zining bir ma'lum vaqti bilan qilingan namoz. Bularni bir-biriga kirishtirib yuborib bo'lmaydi. Ro'zada ham xuddi shunaqa bo'ladi. Masalan, Ramazon ro'zasini tutyapsiz. Bu Ramazon ro'zasida endi o'tgan yilgi qazo ro'zamni ham shunga qo'shib yubordim deya olmaysiz. Nega? Chunki bu alohida o'zi bir maqsad bo'lgan ibodat Ramazonda qilinyapti hozir, u qazoingiz esa alohida yana bir maqsad bo'lgan ibodat edi. Ularni bir-biriga kirishtirib bo'lmaydi. Lekin aytaylik, siz Ramazondan keyin qazo ro'za tutyapsiz. Shu qazo ro'zangizni dushanba kuniga to'g'riladingiz masalan. Sizda odatingiz bor edi dushanba kuni, payshanba kuni ro'za tutishlik. Endi mana shu dushanba kuni, payshanba kuniga ro'zaga to'g'rilab qazoingizni tutaverasiz. Inshaalloh ikkalasidan ham o'tadi. Nega? Chunki dushanba kuni, payshanba kuni xos bir o'zini bir ro'zasi emas u. O'sha kunda inson ro'zador bo'lishi nima bo'lsa ham. Shuning uchun siz o'sha kunda qaysidir ro'zani tutib olsangiz bo'laveradi. Ammo Ramazonda esa xos o'zi Ramazonning ro'zasi u. Uni boshqaga qo'shib yuborib bo'lmaydi. Bunda xulosa mana shu bilan aniqlanadi. Yana xulosa qilib aytaman, nima? Ibodatlarni ikki qismga ajratish bilan. O'zi maqsad bo'lgan ibodatlar va boshqa bir e'tibordan maqsad bo'lgan ibodatlar. O'zi maqsad bo'lgan ibodatlarni bir-biriga kirishtirib bo'lmaydi. Boshqa bir e'tibordan maqsad bo'lgan ibodatlarni o'sha e'tibor jihatdan bir-biriga kirishtirsa bo'ladi. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Savol. Gunohlardan tiyilish uchun har kun ro'za tutsa bo'ladimi debdilar. Har kun ro'za tutish mumkin emas. Rasululloh hadisda aytganlarki, la soma man soma dahr. Har kun ro'za tutaman degan odam ro'za tutmabdi degan. Bekor qilgan hech qanaqa savobi yo'q. Abdulloh ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu Rasululloh sallam oldiga shunaqa deb keladi. Yoki boshqa rivoyat ekan, Rasululloh u kishining oldiga borib aytadilar: "Alam uqbar annaka tasumu dahr va la tuftir." Menga aytildiki, sen doim ro'za tutarmishsan, hech og'zing ochiq yurmasmish va har doim kechalar bilan uxlamasdan ibodat qilib chiqarmishsan. Hech qiyomullayl, ya'ni hech uxlamasmishsan deganda, ha degan. Shunda Rasululloh sallam la tafallarik, unday qilma deganlar. Nafsingni seni zimmangda haqqi bor, ahlingni seni zimmangda haqqi bor deganlar. Har oydan 3 kun ro'za tutgin, har bir hasanat 10 barobar qilib beriladi-da, natijada sen 30 kun ro'za tutgan bo'lib, ya'ni har kun ro'za tutgan ajrini olasan deydilar. Shunda men undan ko'piga ham qodirman deganda, bir kun ro'za tutib, 2 kun ochiq yur deydilar. Bundan ham ko'piga qodirman deganda, bir kun ro'za tutib, bir kun ochiq yur, bu Davud alayhissalom ro'zasi bundan afzali yo'q deydilar. Men bundan ham afzalga qodirman deganda, buni afzali yo'q deb keyin qoidagi hadis aytadilar. Har kun ro'za tutaman degan odam ro'zasi ro'za emas deydilar. Demak, gunohdan tiyilaman deb bunaqangi har kun ro'za tutish yo'q. Rasululloh hadislari ham shunaqa tushuniladi. Ya'ni ya ma'sharu shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj va man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa inna lahu waja. Ey yoshlar jamoati, kim sizlardan uylanishga qodir bo'lsa uylansin. Kim qodir bo'lmasa ro'za tutsin, chunki buni mashaqqati bor deganlar, ya'ni qirqadi shahvatni. Lekin bu ham yuqoridagidek, bir kun ro'za tutib, bir kun ochiq yurish ma'nosi qaytlanadi. Har kun ro'za tutishlik mumkin emas. Keyin shuni bilib olish kerakki, ro'za gunohlardan, shahvatdan tiyadi deganda, ro'za vaqtinchalik bir bosib turadi xolos. Umrbod inson ro'za bilan aslida ma'siyat yo'qolib qolmaydi. Chunki inson ro'za tutib, kechqurun ham ma'siyatini qilaveradi degan odam.
Ruza shunchalik vaqtinchalik shahvatni qirqib turadigan bir vosita. Iloji boricha tezroq uylanishga harakat qilishlari kerak, vallohim. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Savol: bir inson nafil ruzani qasd qilib, so'ngra uni buzishni istasa, hozir borib ovqat yeyman desa, lekin yemasa, shunda ruzasi buzilib qoladimi, debdilar. Savolda nafil ro'zaga qaytilish shart emas, farz deb tasavvur qilsak ham bo'ladi. Yana aytaylik, masalan, bir odam Ramazon ro'zasini tutyapti. So'ngra safarga chiqdi. O'shanda safarda ro'zasini buzmoqchi bo'ldi, unga ruxsat bor. Keyin esa buzgisi kelmadi. Shunda endi uning ro'zasi buziladimi yoki o'sha kunni ro'zasi unga ro'za bo'ladimi? Ana shunday desak, bu umumiyroq javob bo'ladi. Demak, nafil bo'lsin, farz bo'lsin, ro'zani buzishni qasd qilish, ro'zani buzadimi hech narsa yemasa ham degan savol bo'lyapti. Fuqarolar bu narsada ixtilof qilishgan. Avvalambor bilaylik biz, niyat hozir bu yerda qay darajada jiddiy. Ana shunda hozir ixtilof. Ya'ni masalan, bir odam shunchaki buzsammikan, buzmasammikan degan narsa xayoliga kelsa, u haqida gap ketayotgani yo'q hozir. Jiddiy bu odam qasd qilgan, bo'ldi, buzaman hozir deb. Hozir bo'ldi, mana ovqat yeyman deganda, keyin nimadir bo'lib, o'zi bilan o'zi bo'lib, bu ro'zani buzmagan, davom ettirgan. O'sha ro'zasi ro'za bo'ladimi? Ana shunda ixtilof bor. Shunchaki xayolga kelgan fikrda u ro'za buzilmaydi, unda hech qanday ixtilof yo'q. Xo'p, demak, bir odam qisqasi qasd qildi, bo'ldi, buzaman dedi. Nima bo'ladi endi? Hambali mazhabi, Maliki mazhabi ulamolari ro'zasi buziladi unaqa odam deganlar. Garchi ovqat yemasa ham. Qasd qildimi, bo'ldi, buzaman deb tamam buziladi degan. Hanafi mazhabi ulamolari, Shofiy mazhabi ulamolari esa ovqat yemasa quruq uni niyati bilan ro'za buzilib qolmaydi deganlar. Chunki ro'za ular aytganki, yeb ichishlikni va shahvatni tark qilish ustiga qurildi. Bu odam hozir mana tark qilgan. Niyat qilsa u ovqat yegan bo'lib qolmaydi-ku deyishgan. Demak, bu odam ro'zani hozir shartini qildi deyishgan. Ammo yuqoridagi mazhab ulamolari, ya'ni Hanbaliylar va Malikiylar aytganki, innamal a'mal bin niyat. Amallar niyatga qarab boradi. Hozir bu odam yemagani bilan bo'ldi, yeyman deb qasd qildi. Qasd shariatda e'tiborga olinadi. Bu odam demak, hozir bu ishi bilan ro'zasi buzilgan bo'ladi deyishgan. Garchi ovqat yemasa ham. Shuning uchun ham ehtiyot yuzasidan bir odam agar shu ishni qilsa, masalan, nafil ro'zada bo'lsa bu, zarari yo'q, mayli ro'zasi buzilib ketsa buzilib ketgan bo'ladi, hech narsa qilmaydi. Lekin agar shuni farz ro'zada qilsa, ehtiyot yuzasidan bir kun qazo tutib berish kerak bo'ladi. Garchi unga uzr bo'lsa ham, masalan, safarda yurganda, yuqorida aytganimizdek, yoki kasal masalan, shunaqa qilib ro'zani buzmoqchi bo'ldi-da, lekin buzmadi. Ana unda endi bu odam oxirigacha yetkazib qo'ygan bo'lsa ham o'sha kunni, keyin boshqa kun bir kun qazo ro'za tutib bersa, bu ixtilofdan chiqqan hisoblanadi. Alloh alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol: emiziklik ona ro'za tutaman desa, eri unamasa, bolani haqqini ber deb tursa nima qilish kerak, debdilar. Xo'p. Aslida emiziklik va homilador ayollarga qodir bo'lsa ro'za tutishi farz bo'ladi. U qachon ularga ro'za tutmaslik, qazo qilish ruxsat? Agar ularga zarar bo'lsa, o'zigami, bolasigami zarar bo'lsa, o'sha holatda ularga shariat ruxsat bergan. Shuning uchun ayol o'zini va bolasini holatini yaxshi biladi. Er unda yo'q narsaga vahma qilayotgan bo'lsa, erga to'at qilmaydi. Ya'ni masalan, ayol o'zining holatini yaxshi biladi, qodir, kuchi yetadi ro'za tutib ham emizishga va biladi, u bilan sutni zararlanmaydi. Ro'za tutganida bolasiga kifoya qiladigan darajada sut keladi baribir. O'shanaqa holat bo'lsa, manaqa holatda er uni majburlashga haqqi yo'q, chunki asl unga farz hozir. Asl unga farz, unga shariat bir yengillik bergan xolos, qiynalsang tutmagandek bir yengillik bergan. Shuning uchun unaqa holatda erga itoat qilmaydi. Agar zarar bo'lsagina unda unga ruxsat berilgan. Qachon er kishi ro'za tutmaysan deb majburlashga haqqi bo'ladi? Nafil ro'zada. Hozir Ramazon ro'zasi haqida gapirilyapti. Farz ro'za, unda erkak kishini bunga majburlashga haqqi bo'lmaydi. Vallohu alam.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Ayol nafil ruza tutaman dese, er ruhsat bermese, günahkar mı er dediler. Agar er hojati borligi uchun, yoki ayolda bir zayıfligi uchun, unga xavotir olib, ruza tutmagin dese, günahkar emas. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki, La tasum imra'atun ve zavcuha hazi illa bi izni. Biror ayol, eri uni oldida hozir bo'lib turganda iznisiz ruza tutmasin deganlar. Demek, eriga izin berish, izin bermaslik huquqini havola qilganlar. Agar lekin erkak shunchaki qaysarlik qilib, Alloh subhanahu taoloning shariatiga bir teskari chiqib, xotiniga tutmaysan ruza desa, uzun hojati bo'lmasdan turib, bu narsada albatta Alloh shariatiga qarshi chiqqan uchun gunohkor bo'ladi. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillah, va salatu va salam ala rasulillah. Savol beradilar. Namoz o'qiyman, Qur'on o'qiyman. Lekin baribir iymonim zaiflashgandek tuyulaveradi. Nima qilish kerak? Bu nimadan deydilar? Haqiqatan inson iymon darajasi doim bir xil darajada turmaydi. Ulamolar shuning uchun ham Alloh sari bo'lgan yo'lni oldinga va orqaga yurish deydi. Hech to'xtab turish yo'q. Ibn Qayyim rahimahulloh shunday deganlar, inson dunyoga kelib Alloh sari yurishni boshladimi? Yo oldinga yuradi. Yoki oldinga siljimasa o'zidan o'zi orqaga ketyapti degan. Hech men to'xtab turibman deb o'ylamasin. Shuning uchun mana bugun hozir shu gapni eshitib o'tirgan paytdagi iymoningiz kechagi iymoningizdan yo ziyoda yoki kam, o'shanday turgani yo'q. Mana shuni tushunib olishimiz kerak. Yo ziyoda bo'lgan, yo kamaygan. Kechagi iymonim hozirgi iymonimdek desangiz bu xato bo'ladi. Qur'on sunnatda ham bunga ko'p ishoralar bor. Mu'min inson nima qilish kerak mana shunaqa holatda desa, avvalambor bu iymonim zaiflashib ketayotgandek bo'lyapti degan narsani sahobalar ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga borib so'rashgan. Hanzala radhiyallohu an bir kun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga yo'liqib qolib, "Nafaqa Hanzala" dedi. Hanzala munofiq bo'ldi, Hanzala munofiq bo'ldi dedi. Nega unday deyapsan desa, Abu Bakr radhiyallohu an Hanzala aytadiki, biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldida o'tirsak, bizga jannatdan, do'zaxdan gapirsalar, xuddiki ko'rgandek bo'lamiz, iymonimiz ziyoda bo'ladi, chiqsak yana ayollarga, bolalarga o'rlashib, yana shu narsalarni unutib qo'yapmiz. Shu endi biz munofiqmiz shekilli degan. Ya'ni payg'ambar oldida o'tirsa, taqvodordek bo'lyapti-da, yana o'zini dunyo ishiga kirgandan keyin iymoni susayishgandek bo'lyapti. Shunda Abu Bakr aytadilar ki, Allohga qasam men ham xuddi shu narsani topaman deydi. Nafsda xuddi shunaqa holat bo'ladi. Birgalashib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga borishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar shunda, agar sizlar har doim meni oldimdan chiqib ketgandek holatda yursanglar deydi sallallohu alayhi vasallam. Maloikalar sizlar bilan qul bo'lib ko'rishgan bo'lardi. Ya'ni shu darajada toza bandaga aylanib ketar deylar-da, ya'ni Walakin sa'a va sa'a dedilar. Lekin endi inson shu, bir soat unday bo'ladi, bir soat bunday bo'ladi. Qalbda shuning uchun qalb deyiladi. Inna sumiyal qalbu qalban li taqallubi. Nega qalb qalb deb nomlangan? Qalb degani arab tilida aslida bir narsani teskari qilish degani. To'ntarish degani. Qalb qalb deb nomlanganligining sababi tez to'ntarilib boraveradi. Bugun undoq, ertaga bundoq. Hech bir turmaydi bir xil holatda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, sa'a va sa'a, odam shunaqa. Bir soat iymoni jo'shib ketadi, bir soat susayib qoladi. Men bu bilan endi ha, tabiiy holat ekan, iymonni zaiflashtirib yuraveringlar demoqchi emasman. Bu inson iymonini aksincha tergab yurish kerakligiga bir targ'ib bo'ladi. Ya'ni qarab yurmasang susayib ketib qoladi bu iymoning. Qur'on eshitmasang, Qur'on eshitish deganda faqat uni tilovatini emas, ma'nolarini eshitish. Hadis eshitmasang, ya'ni hadisda ham shunaqa ma'nolarini eshitmasang, inson o'ziga o'zi shunaqa deyish kerakki, meni iymonim tushib ketadi deyish kerak.
bir xil turmaydi iymon hech qachon. Ana shunaqa inson bo'shashish vaqti desek to'g'riroq bo'ladi. Iymonni susaytirish vaqti emas, bo'shashadi gohida odam. O'shanda nima qilish kerak? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Inna likulli amalin shara va inna likulli sharatin fatra." Fatuba liman kanat fatratuhu ila sunnatihi. Har bir amalning shiddat vaqti bo'ladi. G'ayrati kelgan payti bo'ladi. Hamma amalda odam shunaqa. Gohida g'ayrat kelib qolib, masalan, turib namoz o'qiydi. Kuchlik namoz o'qiydi, g'ayrat kelib qolib, ilmga g'ayrat keladi, Qur'on o'qishga g'ayrat keladi. Hamma amalda shunaqa bir g'ayrat vaqti bo'ladi dedilar. Va har bir g'ayrat vaqtining bo'shashish vaqti ham bo'ladi. Gohida bo'shashib qoladi. Ya'ni ozroq bir dangasaligi tutgandek bo'lib qoladi. Shunda endi nima qilish kerak? Yo, hozir dam olish kerak endimi? Yo'q. Mening فَمَنْ كَانَتْ فَتْرَتُهُ إِلَى سُنَّتِي فَقَدْ أَفْلَحَ deganlar. Kimniki shu bo'shashgan vaqti ham sunnatimga qarab bo'shashsa, ana shu odam yutibdi degan. Bu nima degani? Ya'ni bo'shashyapsiz, masalan, hozir mana Qur'on o'qib turdingiz, 1 soat o'qidingiz, bo'shashib qoldingiz. Oldingidagi shijoatingiz yo'qolib qoldi. Bo'ldi, kitobni yopib uxlab yormang. Sunnatga qarab bo'shaning. Ya'ni Qur'on o'qishni to'xtating deb, yon boshlab zikr qilib yotding. Ya'ni charchaganingiz ham ibodatga qarab charchasin. Alloh subhanahu taolo rasuliga aytgan: "Fayda faroqda fansob" dedi, qarang. Ibodat agar forig' bo'lsangiz, bo'shagan ishlardan, dunyoviy ishlardan, har qanday narsadan forig' bo'lsangiz nima qiling? Yotib xayol suringmi? Yo'q. Fansob turing ibodatga deydi. Bo'shagan zahotingiz ibodatga turing. Ya'ni mu'min insonni bo'sh vaqti hech qachon bo'lmasligi kerak. Ya'ni bo'sh vaqt hozir bo'shmisan desa, ha, bo'sh. Yo'q, unaqa gap ketmaydi. Bo'sh vaqt sunnatga qarab bo'shalish kerak. Namoz o'qib charchadingizmi? Yotib dars eshiting bir muddat. Sunnatga qarab bo'shashish bo'ladi. Agar bo'sh vaqtni sunnat bilan to'ldirmasangiz, bilingki, bir ma'siyat bilan to'ldirasiz. Hayotingizda ko'ravering bu narsani, misolini. 5 daqiqa bo'sh qoldingizmi, o'shani sunnat bilan to'ldirmasangiz, aniq bir ma'siyat bilan to'ladi. Hech shuncha ketadigan gap yo'q bu yerda. Mana bu yuqorida aytganimizdek, yo oldinga yo orqaga qarab. Insonning Alloh sari bo'lgan iymoni doim mana shunaqangi bosqichlardan o'tadi. A shuning uchun mana inson endi sal gohida dangasaligi tutib qolsa, dangasalikka yon bersangiz, iymoningiz aniq orqaga ketdi deyiladi. Qur'on o'qing, zeriksangiz, zikr qiling, undan ham zerikkandek bo'lsangiz, eshiting, undan ham zerikkandek bo'lsangiz, ha, kerak bo'lsa bir ahli oilangiz bilan o'tirib bir muddat suhbat qiling ham, shu ham ajr, shu ham ibodat. Hazil huzur qilishingiz ham. Hamma narsa ana shunaqangi bir niyat bilan qilinsa ibodatga aylanadi. Allohu alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Nafl ro'za tutadigan kishi saharlikni qaysi vaqtgacha yeyishligi joiz debdilar. Agar ehtiyotini qilib turib uxlab qolsa, bomdod namozini yegi chiqishiga yarim soat qolganda endi nima qiladi? Bu savolda noto'g'ri tushunganlar ehtimol, men bilishimcha, ya'ni bu saharlikda qaysi vaqtgacha qilishlik mumkin naflda degan gap yo'q. Naflda niyatni qachongacha qilish mumkin degan gap bor. Ro'zani vaqti bir xil, farz ro'za bo'ladimi, nafl ro'za bo'ladimi? Bu bomdod namozining vaqti kirishi bilan og'iz yopiladi va shom namozining vaqti kirishligi bilan og'iz ochiladi. Nafl ro'za bo'lsin, farz ro'za bo'lsin. Lekin nafl ro'za bilan farz ro'za o'rtasidagi farq shundaki, farz ro'zada inson kechqurun, ya'ni bomdod bo'lmasidan oldin niyat qilgan bo'lish kerak. Ammo nafl ro'zada esa bir inson ro'za tutish niyati yo'q edi. Uxladi, turdi, bomdod vaqtida turdi. Mana savolda aytgandek, bomdod qazo bo'lishiga masalan yarim soat vaqt qolgan. Shuni ro'za tutmoqchi. Shu zahoti niyat qilib qo'yaveradi. Saharlik qiladi emas, niyat qilib qo'yaveradi. Hech narsa yemasdan, ichmasdan. Undan oldin bomdod vaqti kirib qolgan bo'lsa ham zarar qilmaydi. Hattoki peshingacha nafl ro'za tutmoqchi bo'lgan inson, masalan, bomdodda turdi, ro'zani niyat qilmadi, yana yotdi, uxladi, keyin peshinga 1 soat qolganda turdi. O'sha vaqtda men endi bugun hozir ro'za tutmoqchiman desa, o'shandan boshlab ro'zani niyat qilsa bo'laveradi. Sharti o'sha vaqtga qadar yeb ichmagan bo'lsa.
Farkı şunda. Hiç bir joyda aytilmagan ki nafil roza tutmoqchi bo'lgan inson bomdod vaqti ham turib yeb ichib olsa saharlik qilsa bo'ladi degan joyi yo'q. Bomdod namozini vaqti kirdimi, tamam, roza boshlanadi. Kim shunda agar yeb ichib qo'ysa, endi u kunning rozasi roza bo'lmaydi. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Bir Habibullah ismlik birodarimiz savol beradilar. Agar savol o'zlaridan bo'lsa, men namoz o'qishlikka harakat qilyapman, darslarda eshityapman. Endi Ramazon kelsa, roza tutmoqchiman. Ba'zilar menga aytayaptiki, namoz o'qimasang befoyda, nima qilasan tutib deyaptikan. Shuning uchun agar namoz o'qimasdan roza tutsam o'tmaydimi deydilar. Birinchidan Habibulloh degan mana ismimiz bor ekan. Inson mana shu ismiga yarasha Allohga banda bo'lishga harakat qilish kerak. Ya'ni sizga Habibulloh deb ism qo'yilgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo sizdan so'rasa, Habibulloh degan isming bor ekan, Alloh yaxshi ko'radigan ishlarni nega qilmadingiz deb so'rasa, inson shunda nima degan odam bo'ladi? Ya'ni nega shu ismni inson olib o'ziga shu ismga qarab harakat qilmadi? Albatta bu narsaga inson o'ziga o'zi savol berish kerak. Nega Muhammad alayhisalomga Muhammad deb ism qo'yilgan? Chunki haqiqatan maqtaladigan zotda. Bir insonga ham shuning uchun Habibulloh deb ism qo'yilsa, albatta Alloh yaxshi ko'radigan inson bo'lish kerak. Alloh yaxshi ko'rgan inson degani. Alloh yaxshi ko'rgan inson bo'lish uchun esa birinchi o'rinda namozingizni to'g'rilashingiz kerak. Ammo savolingizga kirsak, roza tutsam, ya'ni namoz o'qimasdan roza tutsam befoydami degan narsangiz. Agar namoz o'qimasangiz va roza ham tutmasangiz, foydami? Shuni ayting. Ya'ni savolga savol bilan javob beray. Ya'ni agar namoz o'qimaganingiz uchun ro'zangizdan befoyda deylik, to'g'ri. Lekin tutmasangiz foydami tutmasa? Yo'q, tutmasa ham befoyda. Lekin ro'za tutsangiz, mana shu ro'zangiz sabab Allohdan so'rasangiz, mana shu namozimga menga tavfiq bergin desangiz, ehtimol Alloh sizga tavfiq berar. Lekin yo'q, endi bo'lmas ekan deb Alloh taolo rahmatidan umid tutsangiz, mana bu narsadan hech qanday yaxshilik chiqmaydi. Men bu bilan juda berayotganim yo'q sizga namoz o'qimasdan roza tutavering deb. Lekin tutmang ham deb deyolmaganim uchun aytayapman ya'ni. Aslida bu nima deyishga ham inson ojizlik qiladigan savol. Alloh taolo chunki oyatda afatu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd deydi. Sizlar kitobning ba'zi qismiga ishonib, ba'zi qismiga kofir bo'lasizlarmi? Ya'ni shu roza tutgan degan zot namoz o'qigan degan emasmi? O'qing, qodir bo'lgansiz o'qing namozni. Sunnatlarni o'qimang, mayli farzdan boshlang. Og'ir emas-ku. 2 rakat, 2 daqiqa vaqt ketadi. 4 rakat, 5 daqiqa vaqt ketadi. Asr ham 4 rakat, ana 5 daqiqa vaqt ketadi. Bir kunda yarim soat vaqtingiz ketadi ketsa. Yani. Inson o'qish kerak shuning uchun ham. Ammo roza qabul bo'lish, qabul bo'lmasligidan qat'i nazar baribir tutishingiz kerak. Chunki inson shariatdagi har bir narsadan so'raladi. Alloh subhanahu va taolo jahannam ahli haqida bizga hikoya qildi Qur'onda. Ular jahannamda ulardan so'raladi. Qalu masalakakum fi saqar. Nima sizlarni jahannamga soldi deylar. Nima qilyapsiz sizlar bu yerda? Qani chiqib qolinglar jahannamga deylar. Ular aytgan birinchi so'zini qarang. Qalu lam nakum minal musallin. Biz namoz o'quvchilardan bo'lmagandik deydi. Ikkinchisi qarang. Wa lam nakun nut'imul miskin. Bir miskinlarga ham bir ovqat bermasdik biz deydi.
Üçüncüsü, ve künnâ nahûzu ma'al hâizîn. Her hil gaplarga şonğırdık. Yani safsata batıl gaplarda gapirib yurardık. Ve künnâ nukâzibu bi yevmiddîn. Ve qayta tirilish kunini biz yolg'on deb qo'yardik. Qarang, her bir işini birma bir sanab chiqyapti. Yani bu degani her bir işinizga bir so'ralasiz degani. Shuning uchun ham ro'za tutmang demayman, tuting ro'zani, lekin namoz ham o'qing. Harakat qiling. Chunki inson namozsiz o'lsa bu xatar, iymonsiz ketdi degani. Amududdin as-salat dedilar. Dinning ustuni bu namoz. Ustunsiz bir chodir uy bo'ladimi? Bo'lsa ham yiqilgan uy bo'ladi. Insonning dini ham agar namozsiz bo'lsa yiqilgan din bo'ladi. Alloh alam. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol beradilar. Rossiyada ishlayman, ishim og'ir. Ro'za tutolmayapman. Nima yo'l ko'rsatasiz? Aslida inson, biz bu ma'noni ko'p takrorladik. Dunyoda yashayotgandagi g'oya nima-yu? Shu g'oyaga insonga yordam beradigan bir vositalar nima ajratib olish kerak? Ana shunda hayot osonlashadi. Bu nihoyatda qisqa mujmal gap bo'lsa ham tagida ko'p gap bor buni. Ya'ni dunyoda yashayotganingizda g'oya nima-yu, shu g'oyaga kerak bo'lgan vositalar nima? Shuni ajratib olsangiz, hayot insonga dunyosi ham oxirati ham go'zallashadi va osonlashadi. Inson dunyoga kelganda dunyoga kelishdan g'oya Alloh taolo oyatda o'zi aytgan. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men, insanlar ve cinlerini menge gene ibadet kılış için yarattım degen. İnsan zatı, cin zatı dünyaya kilişiden gaye, maksat, ibadet. Gayen anıla valdiz mi? Bunu yoddan çıkarmayın. Başka bir ayette indi Allah Ta'ala ayet dedi ki, مَا اُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا اُرِيدَ يُطْعِمُونَ Men odamlardan rizq so'ramayman, menga taom beringlar ham demayman deydi. Ya'ni ibodat qilishingizdan maqsad Alloh taolo sizga muhtoj degani emas. Alloh sizga rizq berishi uchun ibodat qiling degani. Allohga siz rizq berib qo'ymaysiz ibodat qilib. Alloh sizga rizq berishi uchun ibodat qiling degani. Ana endi qarang, mana bu dunyodagi ishlar bu qurilish ishida ishlaysizmi, tijoratchilik qilasizmi, dehqonchilik qilasizmi, nima qilsangiz ham shu rizqning bir sababimi? Ha. Mana shu rizqning sababi ibodat ham bo'ladi. Endi ibodat deganda siz faqat namoz o'qiyursa rizq kelib qolami deysiz. Ha, to'g'ri, men unaqa deganim yo'q. Bu tushunarlik narsa. Ibodat rizqning sababi degani mana shu yuqoridagi tijoratingiz, qurilish ishingiz, savdo sotiq yoki nima bola chaqa yoki quyi ichki yoki dehqonchilik, mana shu rizqning sabablarini ibodatga aylantirib qiling, Alloh rizqingizni beradi. Shundoq ham beryapti, inkor qilmaymiz, bu ishlarni qilmaganlarnikini ham beryapti, lekin faqat dunyosiga beryapti. Oxiratingizga ham berishligi uchun o'shani rizq qilib, o'sha ishlarda ham ibodatga aylantirib. Qanaqa qilib ibodatlarga aylantiraman o'sha ishlarimni desangiz, ibodatga to'sqinlik qilmaydigan qilib qiling o'sha ishlarni. Ana shu ishlarda ham ibodatga aylantirish deyiladi. Qurilishda ishlayapsizmi? Ha, ibodatga to'sqinlik bo'lmaydigan darajadagi qurilishda ishlang. Namozingizga, ro'zangizga to'sqinlik qilmaydigan ishda ishlang. Ana shu ishingizni endi ibodat bo'ladi sizga. Chunki shariatga muvofiq qilyapsiz-ku siz. Ham dunyoyingizga o'sha rizqingizga sabab bo'ladi, ham oxiratingizga rizqingizga sabab bo'ladi. Ammo bu ishni qilmasdan turib, yo'q, birgamcha ishlayman desangiz, ha, beraveradi Alloh dunyoda rizqingizda, lekin oxiratingizda yo'q. Va shuni ham unutmangki, dunyoda osiy bo'lib turib Allohga rizq Alloh sizdan uzib qo'ymagandan keyin nahot inson ishonolmaydiki, Allohga ibodat qilsangiz sizdan go'yoki rizqni uzib qo'yadi. Odamlar shunaqa-da hozir, shu ishimni tark qilsam,
namozda deb yoki ro'zani deb shu ishimni tark qilsam keyin qanday qayerdan ish topaman deydi. Nahot inson shunday ishonchsiz Alloh taologa qanaqa iymon keltirganman deyoradi Alloh taologa inson bunda. Siz unga osiy bo'lib turgan paytingizda rizq bersangiz u endi itoat qilsangiz uzib qo'yadi. Tan oladi hamma to'g'rimi? Rizqni Alloh beruvchi. Shu savolga javob berish kerak. Osiyligingizni berib ya'ni namozga to'sqinlik qilsa ham ishlaysiz gohida, ro'zaga to'sqinlik qilsa ham ishlaysiz gohida. Shunda beradi-yu faqat ibodat qilsangiz endi uzib qo'yadi. Bu to'g'ri kelmaydi. Alloh subhanahu taoloning buyukligiga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Balki Alloh oyatda va'da bergan: "Man amila solihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kim erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, solih amal qilsa, pokiza hayotda yashatamiz degan. Dunyoda ham, oxiratda ham ajrini albatta eng yaxshi qilib beramiz degan. Faqat inson bu dunyosini uchungina yashamasligi kerak. Ana g'oyani tushundingizmi? Ibodat. Vasila degani ana shu ibodatga vosita bo'lish uchun Alloh dunyoda sizga mana rizq beradi. Odamlar agar tarozini teskari qilib yuborsa, hamma ishlar mana teskari ketadi. Tarozini teskari qilib yuborsa degani, ya'ni odamlar hayotga kelishdan maqsad hozir ish deb o'ylaydi go'yoki. Va shu ishga go'yoki ibodatni vosita deb o'ylaydi. Ya'ni go'yoki haliga qo'shimcha narsa ibodat. Asl maqsad ishlash faqat. Unaqa emas. Asl maqsad ibodat, ishlash esa o'shanga yordam xolos. Mana shunday qilsa, insonga hayot ham, oxirat ham osonlashadi. Alloh alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol. 6 yildan beri roza tutolmayman debdilar. Oshqozonda yara bor ekan. Fidya to'lasam bo'ladimi? Haqiqatda agar oshqozoningizdagi yara ro'zani man qiladigan darajada, ro'zani ya'ni tutishlikni insonga mashaqqat tug'diradigan darajada yara bo'lsa, bu holatda siz kasalligingiz tuzalib ketadiganmi, tuzalmaydiganmi shunga ham qaraysiz. Agar bu kasalligingiz tuzalib ketadigan bo'lsa, 1-2 yilda ana unda fidya emas, shu tuzalib ketganingizda qazo tutishlingiz kerak bo'ladi. Lekin savolda aytishingiz bo'yicha 6 yildan beri shu yara bor oshqozoningizda, tutolmaysiz. Bu haqiqatda insonni sog'lig'iga ta'sir qiladigan darajada ro'zani man qilsa, shunchaki qiynalish emas ozgina. Qattiq inson masalan buralib qoladi, og'riydi, alam chekadi och qolsa. Ana shu holatda bo'lsa, fidya berishingiz joiz bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda shuni aytgan. Va alallazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ro'zaga toqati qiynalib yetadiganlarga bir miskinga taom berib fidya to'laydilar degan. Bir miskinga taom berib fidya to'laydi. Bu oyatdagi ro'zaga qiynalib toqati yetadigan deganda bir tafsirda aytilganki va alallazina la yutiquna toqati yetmaydiganlar. Masalan chollar ham, keksa ayollar, tuzalmas kasallikka uchragan masalan yuqorida oshqozondagi kasallik bo'lsin. Shunaqangi insonlar bular tutishligiga endi umid yo'q. Har doim shunaqa bular. Ana shunaqa darajada bo'lsa, fidya beradi. Fidya nima desa, ta'amu miskin. Har bir kunlik tutmaganligini evaziga bir miskinga taom beradi. Bir faqir bechoraga taom beradi. Bir mahal ovqatini beradi ya'ni. Masalan iftorligini. Har bir kuniga bir miskinga to'lashligi ham joiz bo'ladi. Bir hammasini bitta qilib hammasiga bir lahzada to'lab yuborishligi ham joiz. Lekin inson agar kasalligi tuzalishlik umidi bo'lgan kasallik bo'lsa, 1 yilmi, 2 yilmi tuzalib ketishlik umidi bor. Unda holatda fidya bilan qutulmaydi. Tuzalganda qazosini tutib beradi. Alloh taolo oyatda nima degan? Va man kana maridon aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhra. Kim bir oddiy kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa, bu ro'zaning kunlarini boshqa kunlarda tutib bersin degan. Fidya bersin emas. Boshqa kunlarda tutib bersin. Shuning uchun bu kishi kasalliklarini o'zlari yaxshi o'lchay bilsinlar. Qanaqa kasallik? Tuzalish imkon bormi? Qachon bo'lsa ham fidya berishi nojoiz. Tuzalish imkon yo'qmi? Fidya bersalar bo'ladi. Alloh alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol.
Namozni qasddan tark qilgan odam kufr deyildi. Endi roza, Ramazon rozasini qodir bo'la turib qasddan tutmagan odamning holati qanday bo'ladi, debdilar. Bu savolga javobga kirishdan oldin shu masalaga tegishli bo'lgan yana bir muqaddimat qilib o'tamiz. Ya'ni odamlarda tushunmovchilik chiqadi ko'pincha, ya'ni. Masalan, namoz o'qimagan odam kofir desa, odamlar gohida e'tiroz keltirib aytadiki, "Ha, unda nima amalni qilmasa kofir bo'lib qolaverish kerak?" deydi. Bu odamlar ibodatlarni o'zining tarozisi bilan o'lchayotgandan kelib chiqadi. Biz ibodatlarni taktilik yoki taktsizlik darajasini Allohni qo'yib bergan mezoni bilan o'lchaymiz. O'zimizcha tahorat qilsang ham unda kofir bo'lib qolasan, tahorat qilmasang ham kofir bo'lasan, unda misol ishlatmasang ham kofir bo'lib qolishing kerak, nima amrga teskari chiqsang kofir bo'lib qolaveramiz odam degan gaplar bilan o'lchamaymiz, ya'ni. Allohning o'zi belgilab bergan narsa bor. Mana bu ishlar kufr degan, mana bu ishlar shirk degan, mana bu ishlar posiqlik degan, mana bu ishlar zulm degan va hokazo. Bu Qur'on sunnatda o'qib o'rganish bilan bo'ladi. Izlanish bilan bo'ladi. Ammo ro'zani tark qilgan odam qasddan tark qilsa ham bu posiq bo'ladi, kofir deyilmaydi. Ya'ni uzrsiz tark qilsa ham albatta, ya'ni. Nega? Chunki shu hadis bor. Benamozni kofir ekanligiga hujjat qilinadigan hadislardan biri. Mana shu hadis ro'za tark qilish bilan kufr bo'lmasligiga dalolat qiladi. Abdulloh ibn Shaqiq hadisi: "Kana ashabu Nabiy sallallohu alayhi vasallam la yarawna shay'an min al-amali tarkuhu kufr illa as-salat." Rasulullohning sahobalari amallardan namoznigina tark qilishlikni kufr sanardilar degan. Ya'ni boshqa emas. Namoznigina inson o'qimasligining o'zi bilan kofir bo'ladi. Lekin inkor qilsa agar, bu albatta u ro'zani inkor qiladimi, zakotni inkor qiladimi, namoznimi, oddiy bir misvakni inkor qiladimi? Inkor bilan odam har qanday bir amrni inkor qilish bilan kofir bo'laveradi, lekin shunchaki qilmasligi bilan, dangasalik bilan qilmasligi bilan namoznigina shunday qilsa, bu inson kofir deyiladi. Sahobalar shunday degan. Boshqasi emas. Mana bundan chiqadiki, demak, ro'zani shundoq tutmay qo'ysa, bu bilan inson kofir bo'ldi deyilmaydi. O'z navbatida aytib qo'yish kerak, ilmiy omonat yuzasidan Imom Ahmad hattoki islomni 5 ruknidan har birini tark qilish bilan kofir bo'ladi degan qavli bor. Bir necha xil qavl kelgan Imom Ahmadda bu masalada, ya'ni bir necha xil so'z kelgan. Mana shuni ham odamlar tushunib olish kerak. Ya'ni odamlar hozir chiqyapti-da, bir odamlarda bir o'zicha ilmiy saviyasini o'lchamoqchi bo'lsa, mana shunaqa qilib o'lchaydi bu johillar. Ya'ni kecha bir gapni gapirib o'tirgandi, bugun qaytibdi undan. Bu o'zi bir johil ekan deydi. Bitta odamlarda bir masalan ilm saviyasini o'lchamoq. Aslida inson gapirgan gapidagi xatosidan qaytishligi bu ilm ana shu o'zi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Man alima shay'an falyaqul, va man la ya'lam falyaqul Allohu a'lam." فإن من العلم أن يقول الرجل لما لا يعلم الله أعلم. Kim bir narsani bilsa gapirsin. Bilmasa Alloh a'lam deb qo'ysin. Chunki kishi Alloh a'lam deishligi ham ilm deganlar. Demak, men bu hozir hadisni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zi dedim. Alloh a'lam deyim men ham. Ya'ni hadisning sihhati qay darajadaligini men aniq o'rganmaganman, lekin shunaqa rivoyat bor, ya'ni. Xo'p, shuning uchun ham nima bo'lganda ham inson, ya'ni bir gapni gapirib, keyin xato bo'lsa undan qaytgan bo'lishi yoki bir masalada 2 xil, 3 xil gapi bo'lishligi uni bir ilmsizligi emas. Imom Ahmaddan bir masalada 3 xil, 4 xil so'zlar keladi. Shu so'zlardan biri Imom Ahmad bir qavlida Islomdagi 5 rukunni qaysini bo'lsa ham inson tark qilsa, inkor qilib emas, u inkor qilsa hammasi shunchaki dangasalik. Kofir bo'ladigan so'zi bor Imom Ahmad. Shayx ibn Usaymin Sahih Buxoriyning sharhida naql qilganlar Imom Ahmaddan. Va boshqa o'rinlarda ham Imom Ahmaddan bu so'z mashhur, ya'ni. Lekin to'g'ri so'z shuki, albatta Imom Ahmaddan boshqa so'zlar ham bor, ya'ni kofir emas deyilgan so'zlar ham bor. Bir rivoyatda faqat zakot bilan namozingni tark qilsa kofir bo'ladi degan. Bir rivoyatda esa eng mashhuri shu, faqatgina namozni tark qilish bilangina kofir bo'ladi degan Imom Ahmad. Mana bu masala, demak, ko'rinib turibdiki, rojih qavlda
İnsan ruzani shunchaki dangasalik bilan tutmasa bu kofir bo'lib qolmaydi o'zi bilan. Posiq bo'ladi. Endi bu odamga lekin shu ro'za tutmaydigan odamga bu narsalar bilan yengillik yaratib berilmaydi maqsad. Ya'ni ha sen baribir kofir bo'lmasgansan, shunchaki oddiy bir gunoh ekan degan gap aytilmaydi unga. Yani biz shu narsani tushunib olishimiz kerak. Odamlarga ya'ni pisqi fasodiga yengillik yaratib berilmaydi. Men yuqorida savol javoblarda aytganimdek, valata kullil xoinina xosima, Alloh aytgan rasuliga bunaqa xoinlarga siz himoyachi bo'lmang degan. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillahi va salatu vassalamu ala rasulillah. Savol: oshqozondan chiqadigan suyuqligini qaytib yutib yuborsa ro'za buziladimi deydilar. Ya'ni agar masalan inson kekirganda bir oshqozondan qaytib chiqadigan suyuqliklar nazarda tutadigan bo'lsalar, agar bu inson tupurib tashlaydigan darajasiga kelsa, shu darajagacha tupurib tashlashligi kerak albatta, yutish joiz emas. Ammo agar bu tupurib chiqarib tashlaydigan darajada bo'lmasa, inson shunchaki bo'g'ziga kelib qaytib ketsa, la yukallifullohu nafsan illa vus'aha, Alloh jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi va hech qachon ro'zani ochmaydi. Shunchaki bo'g'ziga kelib qaytib ketsa. Ammo tashqariga chiqarib yuborsa ham ro'za buzilmaydi. Lekin muammo nimada? Shu og'ziga chiqarib, keyin og'ziga tupurib tashlash holatida imkon bo'lib turib qaytib yutsa, ana bunda vallohu alam ro'zasi buzilib qolishligi xatari bor. Shuning uchun unda yutmasligi, tupurishligi kerak bo'ladi. Va xuddi shuningdek mana hadisda kelgan man zara'ahul qay fala sawma alayhi deyilgan. Fala shay alayhi. Kimni qusish ixtiyorisiz kelsa, unga hech qanday gunoh yo'q deyilgan. Ya'ni masalan ixtiyorsiz qusqus keldida shu og'zidan chiqib ketdi. Hech narsa yo'q deyapti mana. Lekin qasddan qutsa, ro'zasi buzilibdi deyilgan. Mana bu yerda ham shu yuqoridagi ma'noga ishora bor. Demak, qasddan qilishlik yoki qasddan qilmaslik va shuni inson tupurib tashlashga imkon bo'ladigan darajada chiqishligi yoki o'sha darajada chiqmasligiga qarab hukm o'zgaradi, ya'ni. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillah, assalotu vassalomu ala rasulillah. Johil odam islomga kirgandan keyin avval qasddan tutmagan ro'zalar qazosini tutadimi yo'qmi dedilar. Bu johil inson kimligini qaraylik birinchi o'rinda. Agar oldin mutlaqo dinsiz bir kofir inson bo'lib yurgan bo'lsa, hech vaqo dindan xabar yo'q, amal yo'q. Keyin islomga kirgan bo'lsa, Rasululloh hadisda aytganlaridek al-islamu yajubu ma qabla. Islom o'zidan oldin hamma o'tgan ishlarni kechiradi. Hammasini islom afu qiladi. Mana bu inson endi yangi onadan tug'ilgandek bo'lib islomga kiradi. Bu insonga hech narsani qazosi yo'q. Illo bandalar bilan o'rtasidagi muomalalarini to'laydi albatta. Oldi berdi, qarzlar va hokazo. Ammo bu johil deganda o'zi musulmon bo'lib yurgan u, namoz o'qib yurgan u, faqat ro'za tutmagan bo'ladigan bo'lsa, uzursiz tutilmagan ro'zalar qazosi hech tutib berish bilan ado bo'lmaydi. Chunki kim qazo tutadi? Alloh Qur'onda aytib qo'ygan. Va man kana maridon aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Kim kasal bo'lsa yoki musofir bo'lsagina ana u adatini boshqa kunlarda tutadi degan. Demak, qarang, mana shu uzrlik insonlargagina boshqa kunlar tutib beradi deyapti. Ammo uzursiz qazo qilganlar haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, man aftara yawman min ramazon min g'ayri uzrin lam yaqzihi anhu wa insama dahra aw kama qala sallallohu alayhi vasallam. Kim ramazonda bir kun uzursiz ro'zani tutmasa, ana u inson bir umr tutib bersa ham keyin undan qazosi o'tmaydi deganlar. Bu og'ir hukm chunki. Ya'ni bunga hozir yengillik ijozat berayotgani yo'q. Bo'laverar ekan senga tutmasdan yuraver deyotgani yo'q. Senga endi o'tmaydi deyapti, tamam. Bir umr tutsang ham o'tmaydi. Nima qiladi bu odam desa, ko'proq nafl ro'zalarini ko'paytiradi, ko'proq Allohga istig'for tavba qiladi, sadaqa qiladi va boshqa ibodatlarni ko'paytiradi. Vallohu alam. Bismillahi alhamdulillahi va salatu vassalamu ala rasulillah. Savol beradilar, Shabon oyining hammasini ro'za tutishlik joizmi? Shabon oyiki Ramazondan avvalgi bir oy. Shuni hammasini ro'za tutish joizmi? Avvalambor Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'zalari eng afzal ro'za, Davud alayhissalomning ro'zalari deb aytganlar. Kan yasumu yawman va yuftiru yawman. Bu odatda yil mobaynida tutiladigan ro'za.
eng yuqori darajasi bir kun roza tutib, bir kun ochiq yurish. Demak, taxminan bir oyni 15 kuni roza, 15 kuni ochiq yuradi degani. Ammo Shabon oyi Ramazonga muqaddima. Xuddiki masalan, farzlardan oldin sunnatlar bor-ku, shu farzni o'qishga muqaddima tarzida. Bu ham xuddi shunday. Ramazon ro'zasini inson tutishligiga muqaddima tarzida Shabon oyini ro'zasini nihoyatda rasulullohdan ko'p tutganlar. Hatto Umar sallam onamizdan kelgan rivoyat Rasul sallallohu alayhi vasallam yilning biror oyini komil ro'zasini tutmasdilar illo Shabonni deyilgan. Shabon oyini hammasini ro'zasini tutardilar. Zohirdan hammasini tutaradigan chiqadi. Ammo Oyisha onamizdan kelgan rivoyatda esa Shabon oyini aksarini tutardilar degan. Ulamolar shuning uchun bu hadislarni muvofiqlashtirib aytishganki, demak bo'ladi tutsa. Ummu Saloma onamiz o'zlari ko'rganini rivoyat qilyaptilar, ya'ni masalan gohida hammasini tutganlar. Oyisha onamiz o'zlari ko'rganini rivoyat qilyaptilar, gohida ba'zisini tutganlar, aksarini ya'ni. Nima bo'lganda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p ro'za tutganlar mana. Faqat uni hali shak kunini tutmaydi. Shak kunini ro'zasini tutilmaydi. Shak kuni ya'ni erta Ramazon degan kun. Ana unda inson ochiq bo'lishligi kerak. Alloh alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasululloh. Savol. Nafil ro'zani shanba yoki jumadan boshlasa joiz bo'ladimi debdilar. Haqiqatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam juma kuni ro'za tutishdan qaytarganlar. Xuddi shuningdek shanba kuni ro'za tutishdan ham qaytarganlar. Ana bu ikki kunda ro'za tutishdan qaytarib, ikkalasidan ham aytganlar illa antasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Lekin agar bu kunlardan bir kun oldin ro'za tutsanglar yoki bu kunlardan bir kun keyin ro'za tutsanglar joiz bo'laveradi deganlar. Demak, bir odam juma kunini xoslab yoki shanba kunini xoslab ro'za tutishligi makruh. Undan oldin bir kun qo'shib tutsa ham bo'laveradi. Undan keyin bir kun qo'shib tutsa ham bo'laveradi. Demak, mana juma kuni roza tutib, shanba kuni tutib qo'ysa ham bo'laveradi. Chunki jumadan keyin shanbani ham qo'shdi deyiladi. Shanbani tutganda esa undan oldin jumani tutdi deyiladi. Yoki payshanba juma qilib tutsa bo'ladi. Yoki juma, shanba, yakshanba qilib tutsa ham bo'laveradi. Yoki shanba, yakshanba qilib roza tutsa ham bo'laveradi. Vallohu alam. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol. Bir inson bir uy sotib olibdi ekan, tushida shunda sizlar bu uyga ko'chganlaring uchun shukrona qilib, Alloh uchun bir kun roza tutib beringlar degan ovoz kelib chiqgan. Endi shunda nima qilish kerak debdilar. Haqiqatan aslida Alloh subhanahu va taologa shukrona aytishlik bu shariatda bor. Har qanday ne'mat insonga hosil bo'lgan paytda Alloh subhanahu va taologa shukrona aytiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hattoki aytganlarki, "Inna Alloha la yardo li ahadikum ay yaqul alhamdulillah inda akli luqma." Alloh subhanahu taolo birlaning bir luqma yegan paytda alhamdulillah degan gapidan ham hattoki unga rozi bo'ladi deganlar. Endi bir luqma boshqa narsada albatta Allohga shukrona qilinish kerak. La in shakartum la azidannakum. Agar shukrona qilsanglar, men sizlarga yanada ziyona qilaman degan. Yanada ziyoda qilaman deydi. Va Alloh subhanahu taologa banda shukrni ado qilishligi farz. Va shukru li menga shukr qilinglar degan. Va la takfuru nonko'rlik qilmanglar. Ana shu shukr qilishlik amal bilan ham bo'ladi. Siz tushingizda ko'rgan yoki ko'rmaganligingizdan qat'i nazar Allohga shukrona qilib sadaqa qilishmi, roza tutishmi va hokazo boshqa narsalarni qilishligingiz joiz bo'ladi. Faqatgina tushga suyanib emas, shariatda buni asosi bo'lganligi uchun. Tush esa bizga aslida biror ibodatni qilishligimizga bir farzligiga alomat bo'lmaydi. Umumiy shariatdagi ijozatga qarab qiling. Alloh alam. Barakatu. Mayit nomidan, o'lgan odamning nomidan qazo tutish masalasida o'lgan odamning holatini bilinishligi kerak. Qazo ro'za tutishlik uchun. Asli biroda amalga foyda bermaydi. Alloh subhanahu va taolo oyatda va la taziru va ziratu vizra ukhra. Biror inson boshqani yukini ko'tarmaydi degan. Shuning uchun asli unga biror amal foyda bermasligi. Mana shundan istisno bo'ldi. Shariatda o'zi istisno qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Man mata alayhi somun soma anhu valiyuhu." Kim o'lsa-da zimmasida ro'zasi bo'lsa, valisi uni nomidan ro'za tutadi dedilar.
farz ro'zasi qolib ketgan bo'lsa zimmasida, ana shu valisi uning nomidan ro'za tutadi. Albatta, endi bu o'lgan odam musulmon bo'lsa, o'lgan odam musulmon bo'lsagina ortiqcha qolganlar undan ro'za tutadi. Kofir bo'lsa, uning ro'za tutganining foydasi yo'q. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'lgan odamdan ro'za tutishlikda hukmini ko'p ulamolar shartini aytishganki, u o'lgan odam ateydan qazo qilmagan bo'lishi kerak. Ateydan, ya'ni e'tiborsizlik qilib, dangasalik qilib tutmay yurgan bo'lsa, bunaqa holatda uni ham nomidan ro'za tutishlik befoyda bo'ladi deyishgan. Chunki bu odam ma'siyat qilganligiga biz yordam bermaymiz orqasidan qolib. Uzr uchun tutmay yurgan, boshqa uchun tutmay yurganda keyin o'lib qolgan, shunaqa suratda uni ortidan qolganlar ro'zasini tutib qo'yishligi yaxshi bo'ladi. Va shunga o'xshagan ba'zi amallar yana istisno qilindi. Haj, ya'ni bir inson boshqa insonning nomidan haj qilishligi ham joiz deyildi. Yoki o'lgan inson nomidan sadaqa qilish joiz deyildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga bir kishi kelib, "Inni ummi uftulitat nafsuha." Onamning joni tasodifiy chiqib ketib qoldi. "Urohu intakallamat tasaddaqat." Bu ham Sahih al-Buxoriyda kelgan hadis. Yuqoridagi aytgan hadisimiz ham Sahih al-Buxoriyda kelgan. Aytganki, shunda haligi odam, "Men o'ylaymanki, agar onam gapira olganda shu sadaqa qilgan bo'lardi. Afa atasaddaq anha, onam nomidan sadaqa qilsam bo'lami?" deganda Rasululloh tasaddaq anha deganlar. U nomidan sadaqa qilgan deganlar. O'tadi ya'ni. Mana shu amallar mayit nomidan qilinsa bu o'tadi inshaalloh. Chunki bunda sahih hadislar keldi. Boshqa amallar, masalan, qiroatul Qur'on uning nomidan o'tmaydi. Va boshqa namoz o'qish uning nomidan o'tmaydi. Zakot berishlik masalan uni nomidan o'tmaydi, illo moli bo'lsa, tirikligida bermagan bo'lsa, o'sha molidan berib yuboriladi. Chunki zakot bu molni ibodati, ya'ni asli birodi amali birovga foyda bermaydi, illo yuqorida zikr qilingan suratlar. Alloh bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol beribdilar: yangi kelin kuyovlar ramazon oyida bir kun uxlab qolib ro'za tutishmabdi ekan, shu kun kunduzida keyin jinsiy aloqa qilib qo'ydilar, kafforat vojib bo'ladimi? Ikkalasiga ham debdilar. Birinchidan, uxlab qolish bilan ro'za o'tib ketmaydi, bu namoz emas. Siz peshingacha uxlab qolmaysizmi? Turib o'shandan ro'zani davom ettirib ketaverasiz. Shu vaqtga qadar yeb ichmagan bo'lsangiz bo'ldi. Niyat nima bo'ladi desa, niyat shu kechqurun ertaga turib ro'za tutaman deb yotganmisiz, o'sha niyat. Endi uxlab qolganingizda shu siz niyatingiz bilan uyg'ondingiz deyiladi. Sharti shuning uchun turgan zahotingiz, hech narsa yemasdan, hech narsa ichmasdan ro'zani davom ettirishingiz kerak bo'lgan bo'ladi. O'tib ketibdi saharlik endi degan gap yo'q, u namoz emas, bu qazo bo'ladi degan. Bir kun oxirigacha, shom vaqtigacha o'tib ketsa, mana bu endi ro'zani vaqti chiqib ketdi deyiladi. Lekin shu vaqt ichida ham inson, aytaylikki, masalan, farazan tasavvur qilaylik, bir inson uxlab qoldi, bomdod ham o'tib ketdi, pijin ham o'tib ketdi, asr ham o'tib ketdi, shunda uyg'ondi, hech narsa yemaganmi, ichmaganmi, bu odam ro'za deyiladi. Shomgacha sabr qiladi, shu bilan ro'zasi ado bo'ladi. Faqat shartini aytibman, yemaydi ham, ichmaydi ham, ahliga ham teginmaydi. Xato ularda mana shunda bo'lgan, go'yoki Ramazon ro'zasi o'tib ketibdi deb u kunni qazo qilishgan. Endi agar uyg'ongandan keyin shu Ramazon shu kuni o'tib ketibdi, endi ro'za tutolmabmiz deb shu zahoti ayoli bilan birga bo'lgan bo'lsa, mana bunda kafforat vojibligida hech qanday shubha yo'q. Bu muttafaq alayh, ya'ni ulamolar o'rtasida ittifoq qilingan masala. Bu odam hozir qasddan jimo bilan ayolga qo'shilish bilan ro'zasini buzyapti. Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadis shunga dalolat qiladi. Bir inson kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan: "Ya Rasululloh, halok bo'ldim" degan. "Nima qilding?" desa, "Ramazon kunduzida ayolim bilan birga bo'lib qo'ydim" degan. Ana shunda keyin Rasululloh unga kafforatni o'rgatganlar. 60 kun ro'za tutishlik, yoki 60 miskinga taom berishlik va qul ozod qilishlik degan kafforat. Xo'p, endi mana bu masala agar yuqorida aytgan kayfiyatda bo'lsa, shunaqa kafforat vojiblikda shubha yo'q. Agar ular bugun endi ro'zamiz o'tib ketibdi deb yeb, bir narsalar yeb qo'ygan, keyin shundan keyin jimo qilgan bo'lsa, bu ro'zani yeb ichish bilan buzgan bo'lsa, ya'ni ro'zani buzgan deyiladi bu. Shu kunni ro'zasini ham qazosi va ham kafforati Abu Hanifa Imom Malikdan unga vojib bo'ladi. Ana shu ikki mazhabda unga vojib bo'ladi. Inson Ramazon kunduzida ro'zasini buzishligi
nima bo'lishidan qat'iy nazar, nima bilan buzishligidan qat'iy nazar kafarat vojib bo'ladi. Bu kim mazhabi? Imom Abu Hanifa bilan Imom Malik mazhabida. Yib buzganmi ro'zasini, bir narsani ichib buzganmi, ayoli bilan birga bo'lib buzganmi, farqi yo'q. Unga ro'za kafarat vojib bo'ladi. Nimaga desa, chunki kafarat Ramazonning hurmatini poymol qilingan uchun. Endi bu odam farqi yo'q. Ayoli bilan qo'shilib Ramazonning hurmatini poymol qildi nima? Ovqat yeb poymol qildi. Nima farqi bor? Ikkalasida ham Ramazonning hurmatini yo'q qilyapti. Shuning uchun bunga kafarat vojib bo'ladi deyilgan. Imom Shofiy mazhabida esa faqat ayoli bilan qo'shilib ro'zani buzsagina kafarat vojib bo'ladi. Ovqat yeb buzsa o'sha kunnigina ro'zasini tutib beradi deyishgan. Ehtiyot, shuning uchun ana bu ulamolar o'rtasidagi xilofdan chiqish uchun hozir bu odam ikkalasini ham qilgan. Ham ovqat ham yegan, ham ayoli bilan birga bo'lgan. Ana bunda bu odam kafarat ham berishligi kerak. Kafarat asli qul ozod qilish, qul ozod qilish yo'q bo'lgandan keyin 60 kun roza tutish. Ketma-ket 60 kun roza tutadi. Unga ham qodir bo'lmasa, 60 miskinga taom beradi. Erkak ham ayol ham deganda erkak ham ayol ham. Bunda ham asl ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ehtiyot erkak ham ayol ham fidya beradi. Chunki ikkalasi ham shunda ishtirok etgan. Rozi bo'lib. Agar ayol zo'rlangan bo'lsa ekan, ayol bermaydi. Ayolni majburlagan bo'lsa eri, ya'ni ayol bermaydi. Lekin ikkalasi ham ixtiyor bilan shu ishni qilganmi, bu ikki kishi o'rtasidagi mushtarak bo'lgan ish, ikkalasi ham shunda fidya to'laydi. Allohu a'lam. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ramazon nima bilasizmi? 4-qism. Ramazonda bizga kiritilgan aqidalardan yana biri shu bo'lishligi kerakki, Ramazon roza, ya'ni mo'min uchun go'yo bir dunyo deb tasavvur qilishimiz kerak. Iftor esa mo'minning go'yoki bir o'limi deb tasavvur qilishimiz kerak. Ya'ni hayotda mana roza kunida qarasangiz, quyosh chiqadi. Shunda mo'min ro'zani boshlaydi, lazzatlardan tiyilishni boshlaydi. Yeyishda, ichishda, shahvatdagi lazzatlardan tiyiladi. Va o'shanda Alloh uchun qiyinchiliklarga sabr qilishni boshlaydi. Kunning avvalidan ro'zada qiyinchiliklar boshlanadi. Bandaga chanqoqlik tongdan boshlanadi. Peshinda holsizlik, so'ngra og'izlardan chiqadigan yoqimsiz hidlar kunning oxiriga borib yana holsizlik, mana shunaqa holat boshlanadi. Quyosh botgan zahoti bu charchoqlar va man qilingan narsalar hammasi bandadan ketadi. Endi unga hech narsa, ya'ni yeyish, ichish va halol narsalarda monilik yo'q. Va halol ayolada unga hech qanday endi monilik yo'q. Hamma narsa endi unga muboh bo'ladi. Ya'ni halol narsalar. Banda mo'min odam dunyoda yashaganda mana shunaqa yashashligi kerak. Biz ham dunyoga kelishimizdan oldin go'yoki mana sahar vaqti edi. Dunyoga keldik, ya'ni dunyoyimiz quyoshi chiqdi. Shu bilan bizga shariat buyurgan va qaytargan narsalar bo'ynimizga tushdi. Va shariat qaytargan harom narsalar bo'ynimizga tushdi. Xuddiki ro'zada mana ovqat yemaysan, suv ichmaysan, ayolga teginmaysan deganidek, monilar bo'lganidek, mana shunga sabr qilish kerak bo'lganidek dunyoda ham kelganimizdan keyin, dunyo quyoshimiz chiqqandan keyin, ya'ni bizga mana shunaqangi Alloh harom qilgan narsalar bo'ynimizga tushdi. Harom yemaslik, harom ichmaslik, harom narsalardan tiyilishlik hammasi bo'ynimizga tushdi. Toki dunyoyimiz quyoshi botguniga qadar, iftor qilganimizga qadar, ya'niki o'lim kelguniga qadar. O'shanga qadar biz bu narsalardan tiyilishga sabr qilamiz va bundagi ibodatlarni bajarishga sabr qilamiz va bundagi mashaqqatlarga sabr qilamiz. Sabrda 3 qismi bor mana shunaqa. Ibodatda sabr qilish, haromdan tiyilishda sabr qilish va o'shandagi mashaqqatlar, o'shani asnosida mo'minga yetadigan dunyodagi musibatlar, mashaqqatlarga sabr qilish. Mana shu narsalarga sabr qilamiz. Qachon dunyo quyoshimiz botsa, xuddiki iftor qilgandan keyin lazzatlanib, ana undan keyin oyoqni cho'zib yotib dam olish vaqti keladi. Ramazon mana shu aqidani o'rgatish kerak bo'lganiga. Dunyoda mana shunaqangi ro'zada tiyilgandek harom harishdan ham tiyilishni o'rganishlik kerak. Alloh taolo Haqqo surasining 24-oyatida aytadi: Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Yenglar, ichinglar sizlar o'tgan kunlarda, dunyo kunlarida.
o'tmishda sizlar qilib qo'ygan ishlaring sabab. Endi mana yeb ichaveringlar. Ya'ni mu'min dunyodan o'tgandan keyin jannatga kirgandan keyin unga mana shunday deb Alloh azza va jalla xitob qiladi. Endi mana yenglar, ichinglar, kulu vashrabu hani'an osh bo'lsin deydi. Bima aslaftum fil ayyamil xoliyat, chunki sizlar o'tgan kunlarda o'tmishda o'tkazib qo'ydinglar sizlar, deyilishdi. Xuddi shu kulu vashrabu degan buyruq, yenglar, ichinglar, osh bo'lsin degandek buyruq Ramazonda ham aynan roza oyatida Alloh azza va jalla aytib qo'ygan shu narsani. O'xshashlikni qarangdim. Kulu vashrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Yenglar, ichinglar to tongga qadar degan. O'xshashlikni ko'ring mana ro'zani mu'minning hayotiga mana butun dunyosiga qanday o'xshashligi. Shuning uchun ham bu oyatdagi ana shu yenglar, ichinglar dunyoda o'tkazib qo'ygan ishlaring sabab degan so'zni tobiin mujohid rahimahulloh, ya'ni dunyoda ro'za tutganlaring sabab deb tafsir qilgan ekan. Bu bir tafsir xolos. Boshqa ma'nolar ham bor. Demak, ma'nolardan biri mana shu. Ro'zaga qiyoslayapti. Dunyoda mu'min harom xarishdan ham shunday tiyilib, go'yo ro'za tutgandek bo'lib, o'limgacha davom etadi. Qachonki unga o'lim kelsa, ana endi unga harom degan narsa yo'q. Taomdan tiyiladi, ichimlikdan tiyiladi, shahvatdan tiyiladi. Endi vafot kelgandan keyin unga harom narsa yo'q. Chunki Alloh taolo Zuhruf surasining 21-oyatida Jannat sifatlab aytadiki va fiha ma tashtahihil anfusu va talazzul a'yunu va antum fiha xolidun. U jannat shunaqangi joyki, harom degan narsa yo'q u yerda. Buni qima degan ish yo'q u yerda. Ma tashtahihil anfus. Nafs nimani ishtaha qilsa u yerda bor deydi. Nafslar ma tashtahi, tasavvur qiling, nafsingiz hozir haligi o'zimizda bir maqollar borki, ya'ni ko'ngil nimalarni tusamaydi deydi. Tasavvur qiling shu narsani. Ko'nglingiz nimalarni tusamaydi. Alloh aytayaptiki, "Ma tashtahi hilamuz." Ko'ngling nimani tusasa bor mana deydi. Xohlagan ichimligingizmi, yeyadigan narsangizmi, ayolingizmi, jib zinat, kiyim-kechak, ulovlar, chiroyli joylar, nimani istasangiz, "Ma tashtahi hilamuz va talazzul a'yun." Ko'zlar lazzatlanadigan narsalar. Xoh bu manzaralar bo'ladimi, ayollar bo'ladimi, chiroyli bolalar, vildanu muhalladun deydi. Qaraganda inson lazzatlanadigan eng muhimi Alloh azza va jallaga qarab lazzatlanish. Ya'ni o'zi ko'zni lazzatlantiradigan manzaralar bergan zotni shu lazzatni egasiga qarab lazzatlanish. Va talazzul a'yun. Eng muhimi va antum fiha xolidun. Sizlar u yerda abadiysizlar deydi. Mana haqiqiy iftor. Mana haqiqiy iftor. Mu'minga ya'ni endi monilik yo'q. Ko'ngli tusagan ishni qiladi. Ana Ramazonda tiyilib iftor vaqtida shu narsalar muboh bo'lganda shuni eslang. Bir kun tiyildim, quyosh botkunga qadar harom xarishdan iftor keldi, endi muboh bo'ldi mana. Xuddi shuni hayotingizga tatbiq qiling. Shu uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana lisoimi farhatan deganlar. Ro'zadorga ikki xursandchilik bor. Biri iftor vaqti, biri Robbisiga yo'liqqanda deb bunda ham qarang, iftorni Robbisiga yo'liqishga o'xshatyaptilar. Iftorni Robbisiga yo'liqishga o'xshatyaptilar. Demak, iftorda bir xursand bo'lganingizda eslab qo'yingki, kuni bo'yi tiyilib, mana Allohga yo'liqqanda xursand bo'lganidek, kuni bo'yi tiyilib iftor vaqtida xursand bo'lganidek, Alloh azza va jallaga yo'liqqanda ham xuddi shunaqa xursandlik bor. Iftorni mu'minni vafotiga o'xshatyaptilar. Ya'ni dunyo quyoshini botishini mu'minni hayot quyoshi botishiga o'xshatyaptilar. Robbisiga yo'liqadi. Unga endi monilik bo'lmaydi shunda. Shuning uchun Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahulloh roza haqida aytadilar Latoiful Ma'arif kitobida. Ey tavba qiluvchilar jamoasi deydi. Ya'ni Allohga qaytuvchilar bormi jamoa? Bugun dunyoda havoy nafs shahvatlaridan roza tuting, ya'ni tiyiling. Yani, havoy nafs istagan isteklardan. Allohga yo'liqqanda fitr hayitini qilasiz deydi. Shunga o'xshatdilar. Xuddiki Ramazon tugab, mana hayitda xursand bo'lganingizdek endi yeyish, ichish Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayit haqida aytganlar. Ayyamu aklin va shurbin. Hayit yeyish, ichish kunlari va bir voyatda hattoki jimo kunlari deganlar. Ayollar bilan birga bo'lish. Endi bu bildiradiki, ya'ni dunyodan o'tgandan keyin ham mu'min hayoti shunaqa bo'ladi. Hayiti boshlanadi. Yeyish, ichish, shahvat, hamma lazzatlar boshlanadi. Shuni aytayapman. Allohga yo'liqqanda fitr hayitini qilasiz. Ajalni sekin sanab vaqt sizga uzoq tuyulmasin. Ya'ni qachon keladi u deb uzoq sanamang buni.
Şunca vaktten beri beni roza tutkende göremem miydim? Allah sizi gibi mübah nerselerde verip koydu dünyada. Lakin dünyada hem isleyim ben. Ramazanlarda kanayın 30 gün. Bugün gelip irtege keti yaptı. Acır kol yaptı. Değilgenimiz iyi vazgeçti. Hayatta hırsan bunu yaptı. İftarda Allah hırsan kıkkı yaptı. Dünyada hem kut düşündü ya. Allah hala uzun dünyada hem hırsançılıklar verip verip koyadı. Değiliş iyi vazgeçti. Haram nerselerden. Lakin hakiki hırsançılık uyarıda buladı. Allah Azze ve Celle yoluklandı. Çünkü ruza gününün dünyanın yani kıyaşının aksar kısmı oldu dedi. Bana Ramazan'da hazır. Adamlar adette Ramazan'da bir uhleydi, turadı, karazuz, iftar buladı. Ya ki bir nüme bulandırı, maşgul buladı, Kur'an okuyuz, ibadet kılaz, zikir kılaz, karazuz, iftar buladı. Yani şu bulan yani otadı. Dünyada hamhut düşündü. Aksar kısmı oldu. Allah'ın yolukış, hayat, yani ulum yakın kaldı dedi. Allah Azze ve Celle Ankebut surası da etkendik. Kim Allah'a yoluqışdan ümidvar bolsa, albatta Allah'ın bilgirgen acali kiluçudur. Men kâne yarju liqa Allah fa inne ajalallahi la'at. Kullu ma huwa atin qarib deydi ulamolar. Hamma narsani Allah Azze ve Celle kelyapti deganmi? Bu yaqin degani. Allah aytayaptiki, kim Allah'a yoluqışdan ümid qilgan bolsa, Allah'ın acali kelyapti uni. Ehtimol oxirgi Ramazondir. Va ma'siyat paytida ham xuddi shunday eslang. Ehtimol shundan tiyilsam shu bilan endi najot toparman. Ehtimol shu oxirgisidir. Mana shu sizga sabr beradi. Va ibodat qilishda ham sizga shu sabr beradi. Ehtimol shu ibodatni qilsam ajal kelar. Har doim shuni davom ettiravering. Albatta bir kun shu ajalga yo'l qasiz. Va musibat paytida ham xuddi shuni eslang. Ehtimol shu musibatdan sabr qilsam o'tsa, Allohga shukr qilsam, nolimasam, ehtimol oxirgisidir. Shu bilan o'lim kelar. Shunda yutarman deysiz. Hayot o'z mo'mindan shunaqa bo'ladi. Mo'min yashashi mana shunaqa Ramazon bo'ladi. Shuni o'rganish kerak. Bu masalani yanada bir yana o'xshashligi shundaki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aroq haqida ipak kiyim kiyish, tilla kiyimlar kiyish, libos taqinchoqlar, kumush taqinchoqlarda yoki idishlarda taqinchoq deyman, ya'ni idishlarda ovqat yeyishliklar haqida hammasida bunda sahih hadislarda keladi. Masalan aroq haqida aytadilar. Man sharibal khamra fid dunya lam yashrabhu fil akhirah. Kim dünyada hamir içse ahirette içmez dedi. Ahirette hem hamir var. Hamir ham yani may, şaraplar. Belki bu derya derya var. Bu dünyadaki dek buna botulke botulke emez. Derya derya var. Enharun min hamir deyip Allah Teala kilitliyken. Hamirden ibaret anharlar var deyip kilitliyken. Anhar. Ana şunu Resulü Sallallahu aleyhi ve sellem ki kim dünyada içse ahirette ondan mahrum. Şaşlıktır bugün bu cennetini. Yani dünyası da iftarını kıkıyken. İpek haqida, tilla haqidan xuddi shunday deganlar. Kim bu dunyoda ularda kiysa yoki taqsa, oxiratda kiymaydi. Taqmaydi. Jannatda yana unaqangi ziynatlanmaydi. Ya'ni bu degani kira olmaydi degan. Kirsa ham jahannamda yonib, keyin toza bo'lib kiradi. Mana shu taqqan oyoq qo'llari, kiygan badanlari yonib kuyib kiradi. Aroqda ham xuddi shunday. Kirsa ham shu aroqdan olgan lazzati jahannamda yonib, kuyib, erib tamom bo'lib keyin kiradi. Azob yani. Şefaat hadisi aytilgandek kumurga aylanib qolib odamlar jahannamga kumurga aylanib qoladi. So'ngra chiqib jannatga kirishadi. Mana shu sababdan. Demak dunyoda moneliklar mana bular. Mo'min bu narsalarga xuddiki ro'zada tiyilgandek iftor qilishligi kerak. Hattoki tashqi ko'rinishda ham. Tashqi ko'rinishda mana endi odamlar albatta haligi dunyoda bugungi fikrlashda qaraganda albatta odamlar qarasa mana bu soqolni olib bir oppoq bo'lib yurgan odamlarni masalan go'yoki bir nima bir madaniyatlilik yoki bir tozalik deb tasavvur qilishadi. O'zlaricha ya'ni ba'zilar. Hatto shu uchun ham soqol qo'yganlarni ma'lumot qilib ularni bir isqirtdek nazar bilan qaraydi. Xuddiki bir xunuk bir nazar bilan qaraydi johillar yani. Mumin odam esa buyurilgan bu narsaga. Dunyoda soqol qo'ydigan. Buni ham hattoki oxiratda qarang, shuni evaziga mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, yadkhulu ahlul jannati al-jannata jurdan murdan. Jannat ahli jannatga kirganda soqolsiz, tuksiz ana shunday qolib kirishadi. Ya'ni tuksiz deganda keraksiz joylardagi tuksiz. Soch ham qosh ham bo'lmaydi degani emas. Ya'ni keraksiz joylardagi tuklar mana dunyoda olib tashlanadi degan. Ana shunaqangi tuksiz, soqolsiz xuddiki to'lin oy kechasidagi, o'n to'rt kechadagi oydek, ya'ni yuzi yo'q,
yuruq bo'lib shunaqangi yuzi yaltirib jannatga kiradi deganlar. Bugun dunyoda har xil kofirlarni ko'rib yuzini yaltiratib, hani chiroyli bir kishidek bo'lib yurganligini ko'rib, ba'zilar ya'ni iymon zaiflar aldanadi-da shuni chiroyiga havas qiladi. O'sha narsalarga havas qilayotganda mu'min o'ylasin mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, mu'min dunyoda bu narsalardan iftor qilgan. Tiyinmaydi, soqol qo'yadi. Boshqa tiplarda o'zi buyurdi shariat olishga, lekin undan tiyiladi soqoldan. Evaziga jannatda mana soqolsiz ana shunaqangi dunyoda havas qilib yurgandek chiroyli to'lin oydek oppoq odam bo'lib kiradi. Tahorat haqida ham shuni aytdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asaril wudu. Ummatim qiyomat kunida tahorat asaridan shunday peshonasi oyoq qo'llaridan nur chiqib, ya'ni xuddi kana qashqa otlar bo'ladi-yu, peshonasi oq, to'rt oyog'i oq, ana shunaqangi otlardek bo'lib keladilar deganlar. Yoki havuzlarga keladigan kishilarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomatda mana sifatda berganlar. Eng birinchi havuzimdan suv ichadiganlar su'alikul muhajirin deganlar. Faqir muhojirlar. Kim ular deb so'ralganda aytganlarki, ular shunday kishilarki, kiyimlari kir, sochlari tuzigan, chiroyli xotinlarga uylana olmaydigan, ya'ni ko'rimsiz, faqir eshik taqirlatib borsa odamlar ularni quvib soladigan ana shunaqangi odamlar deganlar. Birinchi bo'lib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni havzidan qiyomatda ana shular suv ichadi. Chunki bular dunyoda mana iftor qilmagan bular. Ya'ni iftor qilmagan deganda dunyoda tiyilgan o'sha narsalardan. Dunyoda ya'ni tiyilgan bulardan. Harom harishdan va dunyoda mahrum bo'lgan ushlardan. Shuning uchun birinchi bo'lib jannatda ham yoki mana mahsharda ham hamma tashna bo'lgan paytda bular mana shu havz suvi bilan sug'orilib bularga iftor qilinadi. Sug'oradi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari bilan. Demak, mana shu Ramazonda hayotni mu'min odam o'rgan bo'lishi kerak. Hayot nima desa, hayot mu'minga Ramazon. Ana shu uchun buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bitta hadis bilan tushuntirib qo'ydilar. Aslida o'sha hadisda aytsak ham kifoya, lekin tushunish uchun bu narsalarni ko'p misollarini keltirdik. Ad-dunya sijnul mu'min deganlar. Dunyo mu'minning sijni, qamog'i. Va jannatul kafir, kofirning esa jannati degan. Ya'ni mu'min odamni qarang, qamoq dunyoda hayotini qamoqqa o'xshatyapti. Nimadan qamaladi desa, dunyoda mu'min odam xuddiki mana ro'zador odam ichimlik, sharob, ovqat va shahvatdan qamalgandek mu'min odam ham qamaladi. Lazzatlardan, haromdan qamaladi. Mana shuni Rasululloh sejinga o'xshatdilar. Alloh taolo bu oyda hammamizga umrimiz mobaynida eslatadigan oy qilsin.